Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, Sankt-Peterburg shahridamiz. Esinglarda bo'lsa, bundan bir necha oy oldin bir yosh bolani ko'rsatgandik, Parrok Sertsi. Hozirgi kunda ahvol qanday? Nima hammasi haqida hozir kirib ma'lumotga ega bo'lamiz. Akamiz ham shahidalar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Kayfiyatli bo'lyapsiz? Sog'lar, kayfiyat nimaga? Kichkina qanday? Kichkina yaxshi aka. Bo'lyaptimi? Hammasi joyidami? Yaxshi. Videorolik do'stlar oxirgacha ko'ringlar. Xulosa sizlardan. Kommentariya, podpiska, layk qo'yishni esdan chiqarmanglar. Biz ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lar, qanaqasizlar, kayfiyatlar? Alloh shukr. Bundan adashmasam 6 oy oldin bir chuqurdik video qilib. Nima operatsiyasiga pul yig'ish, Parrok Sertsi do'stlar. O'sha videolardan ham qo'yib berasiz, baxlon keyin. Aka juda ham qiyin ahvolda. Hozir hammasini o'zi aytib beradi, o'zingizlar eshitinglar bir. Men bir narsani taklif qilmoqchiman, mana hammamiz blogerlar. Birlashib akaga yordam qilsak. Bor yo'g'i 500 ming yig'ish kerak, to'g'ri? Ko'pchilik uchun muammo emas. 1 million podpishchik, 300 ming podpishchik, 15 ming, 100 mingdan 1 rubl yoki 50 kopeykadan yig'sak, mana shu bo'ladi, operatsiya bo'ladi. Hamma jarayonni ko'rsatamiz. Xohlasanglar Bigoda, xohlasanglar YouTube'da, Instagram'da. Mana shu akaga o'zman bermoqchiman, aka o'zi aytib bersa ham. Nima bo'ldi shu itoga rezultat. Assalomu alaykum avvalambor. Itoga Rustam aka shu birinchi, ikkinchi videoyingizda chiqarganimizda 67 ming so'm pul yig'ildi. Keyin yana keyingi hozirgi kunda mobaynida 315 ming so'm pul yig'ildi. Timur ham yordam berdi. Begalife'dagi Timur unga ham yordam katta bo'ldi. Keyinchi o'shandan keyin koronavirus bo'lib qoldi. Endi shu o'shandan keyin o'zimiz ham unday ko'p murojaat ham qilmadik. O'sha bilan to'xtab qoldi aka. Undan keyin bansaga yotqizdik. Hozir shu bansaga yotqizib, analiz natija hamma narsalarini mana chiqarib berdi. Yotqizganimiz. Keyin operatsiyaga qancha pul ketishi haqida ma'lumotlari. Operatsiya qancha ketar ekan obshi? Obshi 662500. Qancha pul yig'ilgan? 315 ming. 315 ming pul yig'ilgan. Pul yig'ilgan. Hozir qo'limizda naq bor 315 ming so'm. Yana taxminan 345 ming so'm endi qabul. 300 ming so'mlar bo'lsa bemalol yetadi. Хорошо. Endi hozir o'zimiz ham o'tgan safar ko'rishgan paytimiz aytdik-ku, nima bilan ular ham bolalar bilan yig'ilishi bir 50 ming o'zimiz yordam qilamiz. Qolganini do'stlar sizlardan so'rab qolgan bo'lardik, chunki shu yosh bola Parrok Sertsi 4-ta tarafdan. 4-ta tug'ma Parrok Sertsi. Yana tomiri ham almashib qolgan. Upkaga keladigan havo tomiri bilan yurakdagi ikki o'rni almashib qolgan. Bu nima dedi? Operatsiya jarayonini bir martada qilsa bo'ladimi yo? Bugun doktorlar bilan gaplashganimizda aytdiki, сложная операция bo'ladi, balki buni 2 etap yo 3 etap qilinadi. O'zbekistonda 2-3 etapda qilamiz deydi. Bu yerga kelib u bilan maslahatlashib, bu bilan maslahatlashganimizda, mana shu kardiolog professorni oldiga borganimizda bir martada chiqarib beramiz. Operatsiyasi bitta bo'ladi deb aytdi. Shu hamma narsasiga garantiya, faqat qancha bo'lsa tezlashtiringlar. Bu summa pastyan shunday bo'lib turmaydi. O'zgarishi ham mumkin. Agar sizlar 6 oy yo baloncha vaqtdan keyin. Qachon aytdi shunday deb? 1 oy oldin. 1 oy oldin. Ha, 1 oy oldin biz yotqizganmiz. 19/03/2016. Bu tug'ilgan anosi. Buni chistosi
07-чи ой. Өткен ой. Қарындош урулардан чықанаған жордан нима білмейаптымы? Сұрап көрдік. Ошаны ака хаммасы шу азыр Өзбекстанда. Өзбекстанда ондай Өздән артты. Оны кылмайды да хаммасы. Өздән арттырылмайапты шу. Сіз ике фардансыз бора? Ике фардан. Бу кичкенасы. Бу кичкенасы. Маны Худо иш берип маны ишке чыктык. Hozir bir oydan beri ishlayapmiz, xotinim ham o'zim ham shu vaqtgacha shu koronavirus deb bunday ko'p ishimiz ham bo'lmay turuvdi. Endi Xudoga shukur, ikkimiz ham ofitsiant ishlayapmiz magazinda. Xudoga shukur, endi nasib bo'lsa qo'limizdan kelgancha o'zimiz ham qo'shamiz. Qarab o'tirmaymiz-ku o'zimiz farzandimizga. Endi do'stlar, qo'ldan kelguncha yordam berib, shu nima qilsak, shu operatsiya jarayonini ham ko'rsatardik-da keyin u Kerakligicha pul yig'ilsa-da, operatsiya qilgan paytimiz, shu qanday o'tdi operatsiyada, qachon bo'lib o'tadi, hammasini ko'rsatishga harakat qilardik. Agar sizni odamlarga murojaat bo'lsa, bemalol gapiravering. Iltimos sizlardan, mana shu Rustam aka yordamida ancha yordam qildingizlar sizlardan shu farzandimiz uchun. Iltimos sizlardan, qo'llaringizdan kelsa ko'pchilikka hech narsa emas, bir o'zimiz u pulda to'dalalmayapmiz. Farzandimizga faqat shu operatsiya, hech qanaqa dori, ukol buni yordam qilmaydi. Operatsiyasi qiyin deyapti, shuni tezlashtirib farzandimiz uchun iltimos qilaman sizlardan. Qo'llaringizdan kelsa yordam qilingizlar. Farzandimiz uchun. Karta o'zingizlar kim nomida? Karta kelinizni nomida. Nima deb chiqadi kartaga? Rahmonova shaxsda O'ktamovna deb chiqadi. Ha. Shaxsda O'ktamovna yo Rahmonova shu. Hozir Rahmonova desam qarindosh deb o'ylamasan yana. Yo'q. O'sha uchun og'aynlar sizlardan iltimos. Qo'llaringiz telefon nomerlarini ham qo'ysak bo'ladi-ku, to'g'rimi? Bemalol sizlar bilan gaplashib, kelib, ko'rib, xabar olmoqchi bo'lsa, bemalol mana. Hamma dokumentlari qo'limizda. Qo'llaringizdan kelsa iltimos sizlardan akalar, ukalar, opalar shu jajigina farzandimiz operatsiyasiga qo'llaringizdan kelsa yordam qilingizlar. Bo'lmasam duo qilib qo'yingizlar. Ko'pda duosi aka. Mani Xudoga behisob shukr shu duolaringiz bilan shu farzandimiz o'ynab kulib yuribdi. Qayarim pul yig'ilibdi-ku, yana aytganday biz ham yordam qilamiz. Kimni qo'ldan qancha yordam kelsa, chissa bu xudo yo'liga, baribir shu 100 so'm, 200 so'm qaygadir yo'q qilib yorishimiz mumkin, sigaret yo, boshqa narsa yo. Rahmat, shuncha men muncha yig'ladim deb o'ylamagandim, to'g'risi. Jeni davno o'sha paytlar tezroq nima yana birikta videolar chiqarib nima qilsa, balki tezroq yig'ilib ketardi. Koronavirus bo'lgandan keyin aka o'zim ham ishsiz edim, odamlar ham o'zimni deb o'yladim-da, chunki hozir o'sha vaqtda birdan juda bir muammo bo'lib ketganiga. Allohga behisob shukr, mana shuncha yig'ildi aka yordamlaringiz bilan. Keyin yana shu iloji bo'lsa o'sha periodidagi mana shu bankka borsanglar chiqarib beradi. Misol, shuni ham odamlar ko'rsatsak-da, aynan mana shuncha pul yig'ildi. Misol, o'sha chislodan hech ko'rgan paytimizda, endi shu paytgacha mana qancha pul yig'ildi, o'shani ham ko'rsatsak odamlarga bu yanada ubedительныйroq bo'ladi. Misol, hech kim ham bu yerda balki odamlar o'ylashi mumkin, misol, pul ishlashyapti, nima uchun avval chiqdi-yu, keyin yana yo'q bo'lib qolib, yana hozir chiqyapti deb o'ylayotgan odamlar ham bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun endi aka to'g'ri, har qanday odam bo'ladi, lekin inson farzandini o'rtaga qo'yib baribir menimcha balkim to'g'ri, har xil inson bor. Hammasini yig'ilsa shu farzandingizni operatsiyasiga ishlatasiz-ku. Hammasini aka shu aytganingizdek shu kisir shunisidan istoriyasini chiqarib aka. Chiqursangiz keyin yana bir yana video qilib odamlarga ko'rsatamiz misol. Endi aytyapmanku, hammasi Xudodan. Biz mana shuni ko'rsatib beramiz muammoni, o'zimiz ham qarab turmaymiz. Aytilgancha yordam qilamiz. Shuncha shahardan kelibsiz, Rustam aka izlab shu uyimizga. Alloh bundan ham martabangizni ulug' qilsin aka. Ziyoda qilsin. Shu ko'pni duosini olib yuribsiz aka. Bundan ham ishlaringiz rivojli bo'lsin. Bundan ham
oliy maqsadlarga erishing aka. Shu bizga o'xshaganlarga yordam qilyapsiz, musofir yurtda qiynalganlarga. Hozir meni oila qarashyapsiz lekin. Meni oilaman, buni oilasiyam. Hammasi aka o'tirsin, tursin shu qo'li duoda. Qachon hammas xudodan biz bo'lsa sababchi. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Men o'ylaymanki, yig'ilib ketadi aka. Aytayapman, yana hammasi xudodan. Yig'ilib ketsa biz xursandmiz. Xudoga yana videolar chiqaramiz, boshqa blogerlardan ham iltimos qilamiz. O'ylayman, katta ham, juda katta ham bo'lmas. Yig'ilamiz tez kunlarda balki qilamiz operatsiyasini. Shu operatsiya jarayonlarini hammasini ko'rsatsak, zo'r bo'lardi. Nasib aka, shu meni shu yerda kardiologiyasi ham Avangard degan bolnitsa katta, shu Respublikanskiy bolnitsa eng anosi shu yerda ekan, сложный operatsiyalar qilinayotgan. 2-3 ta joyga bordik, bizlarda bunaqa operatsiya bo'lmaydi. Shaqa boringlar deb o'zlari yo'llanma berib yaqqa kirish ham qiyin ekan, koronavirus vaqti edi, analiz topshirdi koronavirusga qarshi, keyin kirib shaqa yotib hammasini chiqarib berdi. Tekshirib ko'rdi. Tekshirib, o'shanga meni yotganiga 20170 so'm to'ladik. Shu mash analiz qog'ozini chiqarib berish uchun. O'ylamang, siqilmang, ajabpanku. Yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Do'stlar, hammasini o'zingizlar ko'rdinglar, eshitdinglar. Karta raqamlari, akalarni telefon raqamlari hammasi ekranlarda ko'rib turibsizlar. Qo'ldan kelguncha balki xabar olishga kelarsizlar. Balki mana karta ham o'zlariniki. Bemalol o'zlari bilan bog'lanib, o'zlariga pul o'tkazishinglar mumkin. O'zingizlarning ehsoningizlar. Aytayapman yana bir marta, 1000 so'm, 2000 so'm, 100 so'm, 200 so'm, ko'pchilik uchun pul emas, lekin shu yosh bolani hayoti, biz qo'limizda ekan hammamizni. Qo'ldan kelguncha yordam beraylik. Yaxshilik qiladi shu insondan. O'ylaymanki, hammasi joyida bo'lib ketadi. Siz ham siqilmang. Harakat qilamiz aka, harakat qilib, xudo xohlasa operatsiya qilamiz. Hammalaringizga oldindan rahmat. Rustam aka, sizga ham. Mana shuncha nima qilib chipsiz yo'qlab aka. Gapi zo'r bo'ladi hali. Shu videolar qilib tashlab turasizlar yoki nimaga oborib, oborgan paytingizda. O'ylayman, yig'ilib ketadi. Xudo xohlasa. Qancha yig'ilsa, aka shu yotsak ham tursak ham kallamizda shu bo'lib qoldi. Faqat hamishdan farzandi bo'lib biladi uni. Hech kimni farzandi kasal bo'lmasin aka. Bu farzandi bo'lib biladi. Vaqt ham yo'q ekanda, bunga masalan 2 yil, 3 yil, 4 yildan keyin qilinsa bo'ladigan operatsiya bo'lganda aka yordam ham so'ramasdik. Bu kundan kunga og'irlashaveraganda bu yurak deydi, bu deydi mashina emas-ku yo deydi bir singan yo bir qiyshiq narsa emas-ku bir yildan keyin qilaman degani. Qancha tez bo'lsa shuncha farzand operatsiyadan keyin o'zini tiklanishi yaxshi bo'ladi. Lekin hozir ko'ryapsiz-ku zinadan chiqqandan keyin qancha charchab qoldi. Iltimos sizlardan qo'llaringizdan kelsa yordam qilinglar. Ya mo shuq ekan lekin. Shuq bolaligi uchun Xudo shuni yuyib turibdi. Qoni qo'ljoy kesilsa aka qon chiqmaydi. Kesiladi-ku. Nima shunchalik quyuq yurak. Bizlardiki masalan stabilni 10 ta urayotgan bo'lsa, buniki 6 ta ura. Qoni shunchalik quyuq harakatiga qon yurib turibdi. Qon agar mundi shunday bo'lgan bo'lmaganda deydi, sizlar deydi Berlingacha yetib kelmasdinglar deydi. Bugun ham sudorga berib qoldi, skori chaqirdik 3 kun oldin. Skorilarim kelib xabar olib turibdi, nomnomasi 12 da chaqirsak 12 da, 1 da chaqirsak 1 da keladi. Skorlar ham kelib ular ham shu bitta dokumentni ko'radi, operatsiya qilinglar deydi. Faqat. Buning hech qanday dori, ukol anosi yo'q. Bo'ldi, xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Shu do'stlar, qo'ldan kelguncha birlashamiz, yordam beramiz, harakat qilib, hammasi xudodan bo'lib ketadi. Hayır, sizlarga rahmat, Rustam aka, kelgusi videoroliklarni ko'rishguncha. Alloh samad, yo'lda, qalam, yo'lda.
ahad